bilan va tabriklarimizni ham eshitamiz. Millilikdan darak beradi asli. Betakror beg'ubor navbahor fasli. Bezangan yasangan kelinchak misli. Yangi kun uyg'onish Navro'z muborak. Ko'klam go'zalligin kuylaydi hofiz. Gullonalar alvon ochildi nafis. Hidlarin taratdi mas qilib yalpiz. Yangi kun uyg'onish Navro'z muborak. Assalomu alaykum, hurmatli Minjir elimizning aziz fuqarolari, ota-onalar, bobolar, aka-ukalar, barchalaringizni Navro'z bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ishlaringizga omad zafarlar tilayman. Xonadonlaringizda doimo to'ylar bo'lsin. Onajonlarimizni bugun 8-chi mart bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Xushovoz singlimizga ham ishlariga omad zafarlar tilayman. Mehr berib qilaylik xizmat. Ular bizga soyai davlat, oyog'ining ostida jannat. Ta'zimda musmoniz onaga. Muhabbatin yo'qdir qiyosi, farzandlari topgan dunyosi, yog'lar yuzidan ziyosi. Ta'zimda musmoniz onaga. Mehri bular ishchil, samimiy sodda, doim qalbda, doim hayotda. Ta'zimda musmoniz onaga. Doim onajonlarimizni izozlash, qadrlash burchimizdir. Sizni o'ylab ona ko'ngli buzilmasin. Dardingizdan jigar bag'ri ezilmasin. Gul yuzida yosh qator tizilmasin. Jannatingiz onangizni e'zozlang. Hayotida chekmasinda ozorni. Aytmang hecham kam bo'lsa ro'zg'orni. Xazonlarga aylantirmang bahorni. Jannatingiz onangizni e'zozlang. Ta'zim qiling ona ulug' zotiga. Ulg'aygansiz, o'sgansiz qanotida. Quvonch bering iltimos hayotiga. Jannatingiz onangizni e'zozlang. Onajonlarimiz sog'-salomat bo'lsin. Otajonlarimiz uchun ham do'st toparsan juda ko'p yuzlab. Otangdayin topmaysan izlab. Xabar olgan hoziroq tezlab. Otang betob bormi xabaring? Ko'zi yo'lda mushtoq badaring. Nasihati ketdimi oshib, yurakkinang qoldimi toshib, o'tirmagin boshingni qashib. Otang betob bormi xabaring? Ko'zi yo'lda mushtoq badaring. Yashirmagin mehring tezda ayt. Otang muhtoj so'zingga shu payt. Bir zumgina yoniga sen qayt. Otang betob bormi xabaring? Ko'zi yo'lda mushtoq qadaring. Bir kun o'tib ketsa dunyodan, ayrilasan mehri daryodan, olib qochma o'zing ziyodan. Otang betob bormi xabaring? Ko'zi yo'lda mushtoq qadaring. Men Minjir elimizni hammalarga minnatdorchilik bildiraman. Ustozlari meni qo'llab-quvvatladi, Minjir elimiz qo'llab-quvvatladi. Mana Dilmurod akamiz ancha vaqt oldin taklif qilganida 4-chiga to'g'ri kelib qoldi. Shifoxonada edim. Hozir oqshom soat 3 da keldim. Xursandman. Kecha oqshomam yurtboshimiz bilan uchrashish baxti nasib qildi. Sovg'alarini, tabriklarini, xotin-qizlarimizga bayram tabriklarini yetkazmoqchiman. Dilmurod akam, kattakon rahmat sizga ham. Qalbingizni vatan ishqi tark etmasin. Tog'lar sado berar aytib